Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan Game Guardian o'rnatishni o'rganamiz. Xo'p, birinchi bo'lib nima narsalar kerak bo'ladi? Xo'p, Telegramga kirasizlarda, hop, chiqadi mana shu kanal. Xo'p, bunga kiritilgan birinchi mana skript bo'ladi. Bu mana bu birinchisi skript. Hop, biza birinchi Game Guardian o'rnatamiz. Batafsil o'rnatish. O'rnatilyapti. Mana o'rnatildi. Hop, keyin o'rnatilgandan keyin mana virtualkani olamiz. Ana hozir o'rnatiladi ham. Hop. Hop do'stlar, keyin yuklangandan keyin birinchi Multispace'ga kirasizlar. Hop, Multispace'ga kirasizlar. Men klon qilib qo'ydim boya. O'chirib beramiz. Keyin mana bu yoqdan Marzeus bilan Karparkini klon qilasizlar. Hop, keyin qaytib chiqib ketib kirgandan keyin Game Guardian ustiga bosamiz. Yana bitta reklama ko'ramiz. Hop. Keyin boshlangni bosamiz pastda. Hop do'stlar, keyin Game Guardianga kiramiz. X. Hop. Hoppa. Ko'tarib bo'pti. X. Mana ochilyapti. Keyin create bosamiz. Yana kiramiz qaytadan. Keyin ochiq ekran emas, OK deb bosamiz. Bunday boshlangni bosamiz. Keyin Karparking kiramiz, klon qilgan joyda. Mana bu yoqdan kirib, Karparkingni ikkinchisini tanlab, mana bu uchburchakda bosib, 3 nuqta, keyin mana qani ichida download papkaga bosib, keyin mana S21 hackga bosamiz, ijro et. Ana bo'ldi. Mana do'stlar, ko'rasizlar. Keyin bu yoqqa akkauntlaringni kidirasizlar. Undan keyin xohlagan ishlaringizni qilaverasizlar akalarcha. Men sizlarga bitta pulni nakrutka qilib ko'rsatib beray, akkauntsiz. Akkauntdan qilsa ham bo'ladi. Hozir kirsin qani. Mana kirdi. Hop. Keyin Game Guardian ustiga bosib, coin mana custom moneyga bosamiz. Hop. Money, custom money. Keyin bu yoqqa no'rtlar 1 million yozamiz. 1 3 1 2 3 1 100 million. Ana 100 million pul va ana 100 million pul keladi bizga. Keraksan shuni 999 qilsa ham bo'ladi. Mana custom money kattalar 999 999 999 qilamiz. Hop, keyin chiqamiz. Ana 1 million bo'ladi. Pul 1 milliard bo'ldi-da pul hozir bizga. Hop, keyin coinni nakrutka qilish oson. Mana qaranglar, buni 999 999 999 999 qilamiz. Keyin start levels easy parking. Keyin menuni bosamiz. Menuni bosamiz. Ana Ko'rganinglarday, чётко hammasi. Mana sizlarga Game Guardian'da ishlash. Shu bilan bugungi video tugadi. Hammaga xayr.